Bugün yollarda yürür ekanmiz, oyog'imiz ostidan har qadamda mana shunday idishlarga ko'zimiz tushadi. Avvalgi men ham bu nima ekan deb o'ylandim. O'rganishlarim natijasi esa ushbu mahsulot nikotinli qopchalar ekanligi ma'lum bo'ldi. Xabaringiz bor, millar ko'rsatuvida elektron sigaret vositalari inson salomatligi uchun juda ham zararli ekanligi haqida lavhalar efir uzatgan edik. Mutaxassislarning fikrlariga qaraganda, nikotinli qopchalar elektron tamaki mahsulotlaridan da ko'ra 20 barobar inson salomatligi uchun zararli ekan. Nikotin qopchalar tarkibida nikotin juda katta miqdorda. Masalan, oddiy sigaretta uni tarkibi 1,5 mg'ni tashkil etsa miqdori, nikotin qopchalari tarkibida bu 20 barobar ko'p, ya'ni 20-30 mg'ni tashkil etadi. Va natijada bu turli xil kasalliklarga sabab bo'lmoqda. Bu birinchi navbatda nikotin qopchalari og'iz bo'shlig'ida yarim soatdan ko'p miqdorda ushlab turilishi natijasida og'iz bo'shlig'i kasalliklari, stomatit, tishlar kariyesi va turli xil nerv sistemasidagi endokrin kasalliklar, endokrin kasalliklardan bepushtlikka, nerv sistemasi kasalliklarida xotira pasayish, ish qobiliyatining pasayishiga sabab bo'lmoqda. 18 yoshgacha bo'lgan o'smir bolalar va qandli diabeti bor kasallar, qon bosimi bor gipertoniklar, yurak-qon tomir kasalliklariga chalingan bemorlar va onkologik kasalligi bor bemorlardan ana shu nikotin qopchalardan foydalanish umuman qat'iyan man etiladi.